Assalomu alaykum. Bugungi mavzu o't-tosh kasalliklari, surunkali va o'tkir toshli xolestit va ularning asoratlariga bag'ishlanadi. O't-tosh kasalligi bu o't qopi yoki o't yo'llarida toshlar paydo bo'lishidir. Grekchadan tarjima qilinganda xale o't, litias tosh ma'nosini beradi. Dünyaning rivojlangan davlatlarida o't-tosh kasalligi bilan xastalangan bemorlar soni yildan yilga oshib bormoqda. Jumladan Germaniyada so'nggi 20 yillikda 5 million, Amerika Qo'shma Shtatlarida 15 million bemorda o't-tosh kasalligi ro'yxatga olingan. Bunda 10% keksalarga to'g'ri kelar ekan. Tibbiy statistik ma'lumotlarga ko'ra, ayollarda erkaklarga nisbatan ko'proq o'tosh kasalligi uchraydi. Ularning nisbati 3u 1dan to 8u 1 nisbatgacha bo'lar ekan. O't yo'llari kasalliklari bo'yicha bajarilayotgan jarrohlik amaliyotlar soni boshqa qorin bo'shlig'i a'zolari amaliyotlarigidan oshib bormoqda. Amerika Qo'shma Shtatlarida yiliga 500 mingdan ortiq, Rossiyada 300 mingdan ortiq, O'zbekistonda esa 10 mingdan ortiq xolestektomiya amaliyotlari bajariladi. Tarixiy ma'lumotlar e'tiborga qaratadigan bo'lsak, o't-toshlarni birinchi marta qadimgi mashhur olim Galen autopsiya qilish vaqtida aniqlagan. 1341 yil Gentilda, Poligno esa Paudeda ayol murdasi tanasini balzamlash paytida o't qopi bo'yinchasida yashil toshlar borligini aniqlagan. 15. asrning 2. yarmida mashhur florensiyalik shifokor uzoq vaqtlardan beri jigar sanchig'i xuruji bilan og'rigan ayol murdasida autopsiya qilish vaqtida o't qopida yong'oqdek qora tosh borligini aniqlagan. Abu Ali ibn Sino o't-tosh kasalligini boylar kasalligi deb nomlagan. Chunki u o'sha davrda aynan iqtisodiy jihatdan boy bo'lgan odamlarda o't-tosh kasalligi ko'proq uchraganligini yozib qoldirgan. 1882 yil Langenbaum dunyoda birinchi xolestektomiyani bajardi. Rossiyada esa birinchi xolestektomiya 1889 yil Kasinskiy tomonidan bajarilgan. Yurtimizda birinchi laparoskopik xolestektomiya 1994 yil Akademik Vahidov nomidagi xirurgiya ilmiy markazida bajarilgan. O't yo'llari va o't qopi xirurgik anatomiyasi. Demak, o't yo'llari jigar parenkimasidan paydo bo'lib, umumiy chap va o'ng jigar o't yo'llari va umumiy jigar yo'llari bo'lib davom etadi. Jigardan tashqarida o't qopi bo'yinchasi qo'shilib, umumiy jigar yo'li umumiy o't yo'li nomini yoki xalidiq nomini oladi. Umumiy o't yo'li pankreas yoki bir so'ng yo'li bilan qo'shilib, 12 barmoq ichakning tushuvchi qismining orqa yuzasidan, demak 12 barmoq ichakka quyiladi. O't qopi jigarning o'ng jigar arteriyasi, o'ng jigar arteriyasini o't qopi tarmog'i bilan qon bilan ta'minlanar ekan. Quyidagi suratda bir necha, demak, o't qopining qon bilan ta'minlanish holatlarini ko'rishimiz mumkin. Asosan, mana bu yerda kalla uch burchagini tashkil qiluvchi, demak, jigarni o'ng bo'lagini, jigar o'ng arteriyasi tarmog'i bo'ladigan bo'lsa, ba'zi holatlarda umumiy xususiy jigar arteriyalaridan chap jigar arteriyasidan ham qon bilan ta'minlanishi kuzatilgan ekan. Kalla uch burchagi nima? Kalla uch burchagining demak o'ng bu tomonini o'ng tomonidan umumiy jigar yo'li, chap tomonidan e'tibor beradigan bo'lsak o't qopi bo'yni va yuqoridan arteriyasi tashkil qiladi. O't qopi tub tana qismi va bo'yin qismlaridan iborat ekan. O't qopi jigar o'ng bo'lagi ostida joylashgan. Demak, ikkita yuza, jigar yuzasi va qorin bo'shlig'i yuzalari mavjud. Qorin bo'shlig'i tomonidan
qorin parda bilan bog'lanadi, uch tomonlama qoplanadi. Demek o't yo'llarida, demek aytib o'tganimizdek, umumiy jigar yo'li o't qopi bo'yinchasi qo'shilgandan keyin umumiy o't yo'li xalidiq bo'lib davom etadi. Xalidiqning supraduodenal, retroduodenal, retropankreatik va intramural qismlari farqlanadi. O'lchamlari o't qop o'lchami 8 santimetr uzunligi va 4 santimetrgacha bo'ylama bo'lishi mumkin. Devorning qalinligi odatda 3 mm bo'lar ekan. O't yo'llarida umumiy o't yo'lining, demak, uzunligi 8-14, qalinligi diametri 8 mm bo'lishi mumkin ekan. O't yo'llari fiziologiyasi. 1 kecha kunduzda 1 litrga yaqin o't suyuqligi ajralib 12 barmoq ichakka quyilishi mumkin. O't suyuqligi o't yo'liga doimiy ajralib turadi. O't disfinktri qisqarganda 12 barmoq ichakka safro quyiladi. O't tufagi yo'li orqali o't tufagiga o't quyiladi. O't qopi devori o't suyuqligini suvli qismini so'rib oladi va konsentrlangan o't suyuqligi o'zida saqlaydi. Medadan ovqat 12 barmoq ichakka o'tganda xolestakinin germoni ishlab chiqariladi va bu germon ning demak kuchli stimulyator bo'lib, sfinkter oddiy sfinkterini bo'shashtirar ekan. So'ng o't tufagi qisqarib, konsentrlangan o't suyuqligi 12 barmoq ichakka tushadi. O't suyuqligi asosiy tarkibiy qismi suv bo'lib, uning tarkibida safroning muhim komponentlari mujassamlashgan. Ya'ni suv, o't kislotalari safroning funksional komponenti, lecitin, fosfolipid, xolesterin yog', bilirubin safroga rang beruvchi pigment, oqsil, proteinlar, elektrolitlar, kaliy, kalsiy, natriy, xlor ionlari, tosh. Tosh hosil bo'lishining quyidagi sabablari mavjud. O't yo'llaridagi infeksion yallig'lanishlar. Safro tarkibida xolesterin miqdorining oshishi. Modda almashinuv jarayonining buzilishi. O't yo'llarida safroning dimlanishi. Tavroxol kislotasi bu xolesterindan o't kislotasi hosil bo'lishi va teskarisiga o't kislotasidan xolesterin hosil bo'lishiga sababchi bo'ladi. Va bu jarayonlarning buzilishi tosh hosil bo'lishiga olib kelar ekan. Toshlarning quyidagicha turlari aniqlanadi. Xolesterinli toshlar sariq rangda, jigarrang pigmentli bilirubinli toshlar va qora kalsiyli toshlar, demak, farqlanar ekan o't qopida. O't tosh kasalligining kechish bosqichlari. Fizik va ximik jarayon, mitogen o't suyuqli bosqich. Klinik jihatdan namoyon bo'lmaydi. Latent yoki belgisiz kechish bosqichi bu o't tufagida tosh bezovta qilmaydi. Ular boshqa sabablarga ko'ra tekshiruvlarda aniqlanib qolinadi. Va yaqqol klinik namoyon bo'lish bosqichi bu ko'proq o'tkir toshli xolesterin va ularning asoratlariga, ya'ni xolestiaz, patent suruvchi stenozi, mexanik sariqlik, o'tkir xolangit va o'tkir pankreatit belgilar bilan namoyon bo'luvchi bosqich bo'lib hisoblanar ekan. O't tosh kasalligining subyektiv belgilari. O'ng qovurg'a ravog'i ostida ko'pincha og'riqlar bezovta qiladi va og'riqlar aynan ovqatlanish bilan bog'liq bo'ladi. Va dispeptik belgilar: ko'ngil aynishi, qayt qilishi, og'izda achchiq ta'm bo'lishi, zarda qaynashi, og'riqlarda ko'proq qorin dam bo'lishi qorinda. Va o't tosh kasalligida og'riqlarning qanday lokalizatsiyasi? Asosiy og'riq lokalizatsiyasi bu o'ng qovurg'a yoyi ostida va epigastral sohada bo'lar ekan. Diagnostikasi uchun, demak, biz duodenal zondlashdan foydalanamiz. Ultratovush eng ko'p tarqalgan, eng ko'p aniqlanuvchi, demak, noinvaziv usullardan biri bu ultratovush tekshiruv hisoblanadi. Kontrast rentgenografiya yoki xolecistografiya usuli
Zamonaviy usullardan kompyuter tomografiyasi, bu yerda multislice kompyuter tomografiyasi, invaziv usul laparoskopiya va eng asosiy yana qo'llaniladigan differentsiatsiya uchun ishlatiladigan zamonaviy usul bu magnit rezonans rekonstruktiv angiografiya usullaridan foydalaniladi. Ultratovush tekshiruvi, quyidagi ultratovush tekshiruvida o'ziga o't qopining normal manzarasini ko'rishimiz mumkin. Bu demak jigar to'qimasi, jigar to'qimasidan alohida devor bo'ylab ajralgan oq yoriq bo'lib turgan devor va ichida gamogen strukturali zichligi yuqori bo'lgan suyuqlik, parenxemadan farqli ravishda bo'yin qismi va o't yo'llarini ko'rishimiz mumkin. Ultratovush tekshiruvidagi o'ttosh kasallikning manzarasi quyidagicha. Demak, bu yerda demak odatda biz aytdik o't qopining devori 3 mm bo'ladigan bo'lsa, surunkali toshli xalsislar yoki o'tkir tosh xalsislarda devori qalinlashadi, 4-5 mm yetishi mumkin. Va tosh, ikkita tosh, bu yerda bitta yirik tosh, toshning asosiy belgisi, ultratovush belgisi uning soyasini mavjud bo'lishi. Kam ishlatiladigan usullardan xalitsistografiya hozirgi kunda juda ham kam ishlatiladi. Bu xalitsistografiyada demak ko'rib turibmiz, o't qopida to'la toshlar, o't qopining soyasi, umumiy o't yo'llari manzarasi va umurtqa qovurg'alariga nisbatan joylashishini ko'rib turishimiz mumkin bo'ladi. Salbiy tomonlari, demak xalitsistografiyaning quyidagi salbiy tomonlari mavjud. Organizm uchun nur zarari, albatta rentgen nurlari zarar yetkazishi mumkin. Bemor tekshiruvga tayyorlanishi shart. To'satdan bemorda o'tkazib bo'lmaydi. Kontrast moddani doimo ham o't yo'llarida to'planmasligini kuzatishimiz va faoliyat buzilgan o't qopiga kontrast modda yig'ilmasligi mumkin. Kompyuter tomografiya. Bu yerda biz ko'ndalang kesmada kompyuter tomografiyada jigar ostida o't qopini va u yerda bir necha yirik toshlar mavjudligini biz ko'rib turibmiz. Keyingi usul bu endoskopik retrograd pankreat xalangrafiya. Demak, duodenoskop orqali 12 barmoq ichakni tushuvchi qismiga va ater so'rg'ichiga borib olinadi. Endoskop orqali aniqlangandan keyin maxsus kateter yordamida duodenal so'rg'ich orqali xalidihga tushiladi. Kontrast vosita yuborilganda demak to'liq o't yo'llari va o't qopini manzarasini rentgen tasvirini olish mumkin. Retrograd so'zining ma'nosi demak oqimga qarshi borish ma'nosini beradi. Keyingi usul bu antigrad usul, bu antigrad ya'ni oqim bo'ylab degan ma'noni beradi. Teri orqali jigar orqali xalangografiya usuli, bu yerda mahalliy oriqsizlantirish yo'li bilan qovurg'i ostidan jigarning o'ng bo'lagiga tushiladi va jigar o'ng bo'lagidan ingichka nina orqali, punkton nina orqali jigar yo'llariga kontrast vosita yordamida jigar yo'llariga tushiladi. O'ng yoki jigar chap jigar o'ng ko'proq o'ng jigar yo'li orqali tushirilib va umumiy jigar yo'li, umumiy o't yo'li va o't qoplari kontrastlanadi va tekshirib ko'riladi. Bu yerda ham demak xalangrafiya teri jigar orqali bajarilgan va o't qopida toshlar, o't yo'llaridagi o'zgarishlarni ko'rsatib o'tilgan. Keyingi invaziv usullar bu diagnostik laparoskopiya, aniqlik kiritish maqsadida boshqa patologiyalardan differentsiatsiya qilish uchun ham ishlatilishi mumkin. Demak, diagnostik laparoskopiya qanday bajariladi? Jigar kindik pastki halqasi bo'ylab 1 sm'lik kesma teri bajariladi va virish ninasi orqali qoramochlarga havo yuboriladi. Aynan shu teshik orqali optika kirgiziladi va optika yordamida qorin bo'shliq a'zolari taftish qilinadi. Bu yerda biz o't qopini, jigar ostida joylashgan o't qopini ko'rib turibmiz va boshqa a'zolarda patologik o'zgarishlar bor yo'qligi aniqlanishi mumkin bo'ladi. O'ttosh kasalligining asoratlari. Quyidagi asoratlari aniqlangan. O'tkir xalitsit, surunkali toshli xalitsitning o'tkir toshli xalitsitga o'tib qolishi. Xalidihalitiaz, ya'ni o't qobidagi toshni o't yo'llariga tushib qolishi.
mexanik sarg'liq, mexanik to'siq tufayli o't yo'llari bloklanadi va o't suyuqligi o bilirubin miqdorining qonda yuqori ko'rsatkichlari bilan namoyon bo'lar ekan. O'tkir pankreatit, demak, bir sun yo'llarini bekilishi yoki bir sun yo'llariga infeksion jarayon tarqalishi orqali o'tkir pankreatit rivojlanishi mumkin. O't yo'llarining o'zining siroz qavatlarini yallig'lanishi bu xalangitlarga olib kelishi mumkin. Og'ir bosqichlardan biri, asoratlardan biri bu o'tli peritonit. O't qopi va o't yo'llarining zararlanishi oqibatida o't suyuqligi qorin bo'shlig'iga tushadi va qorin pardalarini yallig'lantirish orqali peritonit chaqirar ekan. Jigar yetishmovchilik, demak, o't qopida muammo yallig'lanish, bu lokal kontakt yo'li bilan atrof to'qimalarini zararlanishi mumkin. Shu hisobda jigar hujayralarining zararlanishi va jigar yetishmovchiligiga olib kelishi mumkin. Jigar va diafragma osti sohasida demak yallig'lanishlar oqibatida absesslar rivojlanishi mumkin. Qanday davo muolajalari ishlatiladi? Dunyo standartlariga ko'ra o't-tosh kasalligida yagona davo bu o't qopini olib tashlash yoki laparoskopik xalsistektomiya bo'lsa, bundan tashqari bir necha konservativ davo muolajalari mavjud. Bularni biz kamchiliklarini ham ko'rsatib o'tmoqchimiz. Litolitik preparatlar, ba'zi shifokorlarimiz litolitik, ya'ni toshni paytchalovchi dori vositalaridan foydalanishga harakat qilishadi. Uning salbiy oqibatlari juda yuqori. Davolash muddati odatda 4 yilgacha bo'lishi davom etishi mumkin. Samaradorligi 50% dan kam va qarshi ko'rsatmalar juda ham ko'p bor. 20% bemorlarda ishlatish mumkin bo'ladi. Ekstrakorporal litotripsiya, demak, zarbali to'lqinli nur orqali toshlarni parchalash usuli, bu o'tgan asrning oxirlarida faol ishlatilgan va o'zining yuqori asoratlari bilan namoyon bo'lganligi uchun hozirgi kunda deyarli ishlatilmaydi. Qarshi ko'rsatmalar juda ham ko'p, toshning 2 cm'dan katta bo'lishi yoki 1 cm'lik 3 dona tosh borligi qarshi ko'rsatma. Kalsit belgilari qarshi ko'rsatma bo'lib hisoblanadi. Kalsinozlangan yoki pigmentli toshlarning mavjudligi, bir dona tosh o'rnida ko'plab tosh fragmentlarining paydo bo'lishi, demak, depressiyaning bajarilishiga to'sqinlik qiladi. Teri orqali kontaktli kimik litoliz usul, demak, ko'p qo'llab bo'lmaydi. Pigmentli yoki kalsinatli toshlarda surunkali xalsit belgilari bo'lishi, gemokoagulyatsiya yoki koagulopatiya holatlarida o't qopi o'rni kichik bo'lsa, o't qopi anomaliyalari va qo'llab bo'lmas ekan va bu holatni qo'llash 12 barmoq ichakda erozik duodenit rivojlantirishi mumkin. O't qopi yo'lini kattirlash orqali kontaktli kimik litoliz, bu ham texnik jihatdan juda qiyin bajariladigan amaliyot, hamma bemorlarda ham qo'llab bo'lmaydi va so'rg'ichni, fatr so'rg'ichni kattirlash bilan bog'liq bir necha asoratlar, o'sha qorin parda orqa sohasi a'zolarining zararlanishiga olib keluvchi asoratlar bo'lishi kuzatiladi va albatta bu holatda ham nurlanish yuqori ekan. Operativ davo usullari bu ochiq xalsistektomiya, laparoskopik xalsistektomiya o't yo'llarida bajariluvchi o't qoplar, o't qop va o't yo'llarida va o't yo'llarida xalditotomiya, amaliyotda papillasfinktrotomiya, halitsista xalangiostomiyalar, halitdoxodin anastomozlar yoki gepatika yuna anastomozlar bu o't tosh kasalligida bajariluvchi amaliyot turlari ekan. Quyida biz laparoskopik xalsistektomiya amaliyotini ko'rsatib turibmiz. Demak, xalsistektomiyada birinchi bosqichda o't qopini punktsiyasi, agar o't qopi tarangligi yuqori bo'lgan holatda o't qopini punktsiya qilishimiz mumkin. Undan tashqari demak elementlarni ajratib olish kerak. Albatta elementlarni alohida-alohida ajratib olamiz. O't yo'llariga, demak, o't qopining bo'yniga klipsalar qo'yildi. O't qop bo'yniga, o't qop bo'yinda klipsalar 3 ta dona qo'yiladi. Pastga distal qismda 2 ta, proksimal qismda 1 ta alohida qo'yib, o't qopi ajratib
olinadi va o't qopining arteriyasi alohida ajratib, u ham klipsa qo'yilib, regulyatsiya qilib, olib ochib olinadi va undan keyin laparoskopik yo'lda, demak, subseroz kalitsist ektomiya amaliyoti bajariladi. Ochiq usulda amaliyot ham xuddi yuqorida aytib o'tgan bosqichlarda bajariladi. Demak, buning uchun qorinda yuqori o'rta laparotomiya yoki bo'lmasam Fyodorov Koxer usullarida qovurg'a ravog'i osti bo'ylab kesmalar bajarilish yo'li bilan o't qopini jigar ostidan ajratib olib tashlash amaliyoti bajariladi. Olib tashlash uchun ikki xil usulda, demak, o't qopi ajratib olinadi. O't qopi tubidan, buning uchun demak biz o't qopini tub qismidan subseroz yuza bo'ylab ajratib, jigardan ajratib olamiz va undan keyin o't qopi bo'yni va o't qopi arteriyasiga alohida ligaturalarni qo'yamiz. Yoki ikkinchi usul bu o't qopining bo'ynidan olib tashlash usuli. Buning uchun birinchi navbatda o't qopi bo'yni va arteriyalar ajratib, ligatura qo'yiladi va undan keyin tubiga qarab kalsist ektomiya amaliyoti bajariladi. Quyida biz xuddi shu usullarni alohida ko'rsatib o'tamiz. Demak, tubidan bajarish va bo'ynidan alohida o't qopini ajratib olib tashlash amaliyoti. Demak, xalidixni patologiyalarida, bloklarda, xalidixlitiyazlarda quyidagi xalidixlarni xalidixlitotomiya va anastomozlar qo'yish bajariladi. Ko'pincha bu holatda xalidix duodena anastomoz qo'yishlar bajarilgan. Yurash usuli demak, xalidixni terminal qismini bo'ylama kesish va 12 barmoq ichakni ko'ndalang kesish yo'li orqali blok bartaraf etilgandan keyin anastomoz qo'yilgan yoki struktura bo'lganda stenozlar bo'lganda bajarilgan. Keyingi sklerkin usuli bu bo'ylama ikkala a'zoda ham bo'ylama bajarilgan va Finisterre usulida xalidixni lateral qismi bo'ylab bo'ylama va 12 barmoq ichakda bo'ylama kesmalar bajarilib, ikki qavat choklar bilan anastomoz qo'yilgan. Xalidix duodenal anastomozlar yuqori xavf va qayta stenozlanish, strukturalanish yuqori bo'lganligi uchun hozirgi kunda gepatika yuyuni anastomozlar tovarlik qiladi. Demak, jigar yo'lidan, umumiy jigar yo'li bilan ichki ichakka qo'yiladigan anastomozlar ma'qul usul bo'lib hisoblanadi. Keyingi oldingi ishlatilgan usullardan biri bu o'sha transduodenal papilla sfinkterotomiya, papilla sfinkteroplastikalar, bular ham stenozlar bloklarda bajarilgan. E'tibor beradigan bo'lsak, 12 barmoq ichak tushuvchi qismi ko'ndalang bo'ylama kesma orqali ichkariga kirilib, demak, mana e'tibor beradigan bo'lsak, o't yo'lining to'sh xalidixning terminal qismidan o't toshlari olinib, undan keyin plastika amaliyotlari sfinkterotomiya qilingandan keyin plastika amaliyotlari bajarilgan. Bu usullar texnik jihatdan juda yuqori, asoratlari yuqori bo'lganligi uchun hozirgi kunda retrograd pankreatolingografiya va endoskopik papilla sfinkterotomiya qilish usuli orqali bu usullarni o'rniga ishlatish mumkin. O'sha dormiya karnikasi orqali toshni olib chiqish bemalol yoki sfinkterni plastikalab qilish, kesib ochib qo'yish usullari, demak, kam invaziv usul bo'lib hisoblanadi. Duodenoskoplar orqali bajariladi. O'tkir toshli xalitsistit. E'tibor beradigan bo'lsak, industrial jihatdan rivojlangan davlatlarning o'zida 12-15% erkaklar va 25% ayollarda tarqalgan o't tosh kasalligining 95% holatida o'tkir xalitsistitga olib kelishi, demak, muammoning yanada dolzarbligi haqida bizga xabar beradi. Yurtimiz olimlari va chet el olimlarining statistik ma'lumotlariga ko'ra quyidagi asoratlar va o'lim ko'rsatkichlari yildan-yilga ko'rsatib o'tganmiz. Demak, akademik Aripovning ma'lumotlariga ko'ra asoratlar 16%gacha va 3%gacha o'lim kuzatilgan bo'lsa, bu 2004-yilga kelib akademik Karimov ma'lumotlariga ko'ra 74%gacha asorat va 0.9% o'lim darajasining kamayganligini kuzatilgan va chet ellik olimlarning fikriga ko'ra oxirgi yillarda Kuznetsov ma'lumotiga ko'ra 7.8%gacha asoratlar berishi kuzatilsa 0.7%gacha o'lim holatlarini kuzatish mumkin ekan.
Tarixiy ma'lumotlar o't yo'llari xirurgiyasining rivojlanish tarixi 19-asrning 2-yarmiga borib taqaladi va bu vaqtgacha o't qobida faqatgina bitta jarrohlik amaliyoti bajarilgan. 1618-yil angliyalik jarroh Fabricus 70 yoshli bemorni o't qopini ochgan va ikkita toshni olib tashlagan. 1867-yil Bobs o't qopi intimasi bilan bemorga birinchi marta oqma o'rnatgan. 1878-yil esa Blodjet, Rozenbach va Saims xolecistostomiya amaliyotlarini bajarganlar. Rossiyada o'tkir xolecist va uning asoratlarini davolashda mashhur olimlar Fyodorov, Martinov, Dobrotvorskiy katta hissa qo'shgan bo'lsa, Yevropada o't yo'llari xirurgiyasini rivojlantirishda Kerte, germaniyalik Doin, Gossit, Meyerobsin angliyalik olimlarning o'rni beqiyos bo'lgan. Bundan tashqari bizning yurtimizda o'tkir xolecistit va uning asoratlarini davolashda qolaversa o't yo'llarida bajariladigan kam jarrohlik amaliyotlarini takomillashtirishda akademik Shokat Ibrahimovich Karimovning ulushlari juda ham katta. O'tkir xolecistitning tasnifi Fyodorov tomonidan 1934-yil ishlab chiqilgan o'tkir birlamchi xolecistit. Bunda tuzalish, istisqo, ikkilamchi yallig'langan, istisqo bosqichlari, ikkinchi bosqich surunkali asoratlanmagan retsidiv xolecistit, uchinchi bosqich asoratlangan retsidiv xolecistit, bunda yiringli, yarali, gangrenoz va empiema bosqichlari, to'rtinchi o't qopining sklerozi, beshinchi aksinemikoz, oltinchi tuberkulyoz, o't yo'llarini yallig'lanishi, bu esa o'tkir osti, o'tkir va yiringli bosqichlar bilan kechar ekan. Umumiy o'tkir xolecistitning tasnifi etiologiyasi bo'yicha toshsiz, toshli xolecistit, yallig'lanish darajasiga ko'ra oddiy va destruktiv yallig'lanish, morfologik kechimiga ko'ra kataral, flegmonoz, gangrenoz, gangrenoz perforativ, o'tkir xolecistit asoratlariga ko'ra o't qop perforatsiyasi va peritonita, yiringli xolangit, merizi sindromi, biliodigestiv oqmalar, aldoxolitiaz, mexanik sariqlik, o'tkir pankreatit, jigar yetishmovchiligi. O'tkir xolecistitning quyidagi asoratlari, demak, peritoneal va obturatsion turlarga bo'linib o'rganadigan bo'lsak, peritoneal turlari bu flegmonoz, gangrenoz xolecistit, o'tkir o't qopi empiemasi, perforativ xolecistit, ya'ni asoratlar perivizikal infiltrat, perivizikal absess, mahalliy peritonit, tarqalgan peritonit. Obturatsion turlari: obturatsion xolecistit, bu o't qopini yo'lini obstruksiyasi, o't qopining istisqosi, xolidih obstruksiyasi, bu xolidih xolitiaz, katta dodani so'rg'ich stenozi va pankreatitlar ekan. O'tkir xolecistit etiopatogenezi: o't yo'llarida gipertenziya bo'lishi, bu o'sha toshlar yoki bloklar hisobidan va kelib infeksiya qo'shiladi. Infeksiya qo'shilishi o't qopini, demak, arteriyasidagi tromboz rivojlanishi, jarohatlar bo'lishi o't qopi devorini buzilishi va ikkilamchi yallig'lanish, atrof to'qimalarining yallig'lanishi bilan kechar ekan. O't tufagi bo'yinchasi yoki o't tufagida obstruksiya ichkaridagi o't qopidagi bosimning oshib ketishiga, uning 700 mm smob ustuniga teng bo'lib qolishiga ham sababchi bo'ladi. Demak, bo'yinchadagi obstruksiya va bu joyga, demak, infeksiya qo'shilishi yanada jarayonni rivojlanishiga olib keladi. Bundan tashqari tomirlarda staz rivojlanadi yoki tromboz rivojlanadi. Bu o't tufagi devorini destruktsiyasiga, demak, buzilishiga sabab bo'ladi va mahalliy yoki tarqalgan peritonitlarga olib kelishi mumkin ekan. Infeksion, demak, sabablari bu ko'proq Escherichia coli chaqiradi ekan, Streptococcus faecalis, Klebsiella, Bacteroides va Clostridiallar chaqiradigan bo'lsa, demak, birinchi 48 soatgacha steril, 72 soatdan so'ng esa infeksion bosqichga bo'lib o'rganiladi. Jarohatning yiringlashi 20%gacha va 10%gacha sepsis kuzatiladi o'tkir xolecistitda. Mikrobiologik tekshiruvlar manfiy va musbat natijalari, demak, birinchi qurishda 1:2 nisbatda,
va qayta-qayta xurujlarda turu bir nisbatda rivojlanishi mumkin ekan. Morfologik demak, birinchi bosqich kataral bosqich, bu oddiy yallig'lanish bosqichi, o'sha qopining qon tomirlarining qon tomirlarining kuchayishi, giperemiyasini kuzatilgan bo'lsa, pegmenoz bosqichda bu qop devorlari qalinlashgan, devorlarni ajratishning imkoniyati yo'q va gangrenoz bosqichida bu devorlarda demak nekrotik o'choqlar paydo bo'lgan, o'tpagida ichidagi demak suyuqlik qismini yiringlab ketishi bu emfiemasi keyinchalik rivojlanadi va perforatsiyasi devorlarning destruktsiya hisoblanib perforatsiya bo'ladigan bo'lsa perivizikal infiltrat bo'lishi mumkin, perivizikal abses bo'lishi mumkin va peritonitlarga o'tib ketishi mumkin ekan. Klinik jihatdan demak og'riqni tarqalish o'choqlari bu demak asosiy o'ng qovurg'i ostida epigastral soha, yurak stenokardiyalari belgilari bilan namoyon bo'lish o'ng qo'ltiq osti va o'ng bo'yin sohasi kurak sohasiga tarqalishi mumkin. Subyektiv belgilari o'ng qovurg'i ostida og'riq bo'lishi, dispepsiya bilan kechishi, og'riqlar ko'proq ovqatlanish bilan bog'liqligi, achchiq ta'm og'izda bo'lishi, jig'ildon qaynashi, qorinning dam bo'lishi bilan kechsa obyektiv belgilari bu o'sha palpatsiya qilib ko'rganimizda o'ng qovurg'i ostida qorinda taranglashish, Murphy Mussi Grekov Ordner simptomlari, ya'ni Murphy simptomi qovurg'a ravog'i bo'ylab urib ko'rganimizda o'ng qovurg'ada og'riqning kuchliligi o'ng qovurg'i ravog'i ostida unda Murphy simptomida demak yuqori nafas cho'qqisida demak nafas olish buyurganimizda va qovurg'a yoyi osti bo'ylab bosib ko'rganimizda og'riqning kuchligi hisobida nafasni to'xtab qolishi, Mussi simptomi bu demak klinikus simptom ham deb yuritiladi. Sternocleidomastoideum mushaklari oyoqchalari orasida barmoq bilan bosib ko'rganimizda o'ng qovurg'i ostida og'riqning kuchayishi bu diafragmal nervni ta'sirlanishi bilan kechganligi uchun klinikus simptom ham deb aytiladi. Bundan tashqari Botkin simptomi yoki reflektor stenokardiya og'riq xurujida demak yurak xuruji bilan kechishi kuzatiladi. Bemorda yallig'lanish hisobidan temperaturaning oshishi, demak qon tahlillarida esa yallig'lanish ko'rsatkichlarining yuqoriligi bilan namoyon bo'lar ekan. Diagnostikasi bu noinvaziv usullardan demak ultratovush, rentgen tekshiruvlari, kompyuter tomografiya, magnit rezonans tomografiya deyiladigan ko'rsatadigan bo'lsa, invaziv usullar bu antiretrograd xalangografiyalar va laparoskopiya usullari bo'lib hisoblanadi. O'tkir xalitsistitda quyidagi ultratovush manzarasini ko'rishimiz mumkin. E'tibor bersak, demak, o't qopining o'lchamlari kattalashgan, devori qalinlashgan, odatdagidan yuqori bo'yin qismida tiqilib turgan tosh soyasini ko'rdik va atrofda demak perifokal yallig'lanishlarni kuzatishimiz mumkin. Bu tasvirda demak infiltrat 2-3 santimetrlik infiltrat va uning keyingi davrlardagi o'sha o't qopi ostidagi abseslarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Kompyuter tomografiya bu aniq tekshiruv usullaridan bo'lib, demak biz o'sha ko'ndalang va sagittal kesmalarda quyidagi holatda biz ko'ryapmiz, demak o't qopi devorining qalinlashganligi, o'lchamlarning yuzalarning g'adir-budirligi, buzilganligi, destruktsiyasi va o't qopi bo'yinda demak tiqilib qolgan obstruktiv toshni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Laparoskopiya, demak diagnostik laparoskopiyada o'tkir toshli xalitsistitda o't qopining taranglashganligi, yuqori tarangligi va atrof to'qimalarda yallig'lanish va yallig'lanish suyuqliklari, ya'ni mahalliy yoki yirik tarqalgan peritonitlarni ko'rishimiz mumkin. Bu tasvirdan undan tashqari biz ko'rib turibmiz o't qopining devordagi nekrozlar, ya'ni gangrenoz bosqichdagi o'tkir toshli xalitsistit belgilarini ko'rib turibmiz. Endoskopik retrograd pankreat xalangrafiyaga ko'rsatmalar. Demak, sariqlik yoki xalangit belgilarini bo'lishi, bilirubin yoki transaminazaning yuqori bo'lishi, anamnezda o'tkazilgan pankreatit, umumiy o't yo'lining ultratovush tekshiruvida 8 mm dan yuqori bo'lishi,
o't tufagida kichik toshlar va o't tufagi o't yo'lining kengligi holatlarida demak biz bemorlarga retrograd pankreatit xolangrafiya qilishni tavsiya qilar ekanmiz. Demak retrograd pankreatit xolangrafiya tushuntirib o'tganimizdek duodenoskop orqali tushuvchi o'ng qora ochaqning tushuvchi qismiga va orqa yuzasiga kelinadi va o'di sfinkteri orqali kateter yuboramiz va rangli moddani yuboramiz. Rangli modda orqali biz o't yo'llari va o't qopini tasvirga olamiz. Bu tasvirda o't yo'llari kengaygan, o't qopida tosh borligi ko'rinib turibdi. Kengaytirish gradusi bu ter orqali jigar orqali xolangrafiya qilinsa, grafiya, demak, o'tkazish tartibini yuqorida tushuntirib o'tdik. Yuborilgan kateter orqali rangli tasvirda biz ko'rayapmiz. Bu yerda o't yo'llarining kengayganligi, barcha o't yo'llari kengaygan va o't yo'llarida ikkita katta toshlarning mavjudligi, ya'ni xalitias belgilarining mavjudligi va o't qopida tosh borligini ko'rib turibmiz. O't tosh kasalligida qanday taktika bajarilishi kerak? Agar o'tkir xalitsit asoratlangan, ya'ni perforat peritonit shaklida bo'ladigan bo'lsa, bemorda peritonit belgilarini kuzatadigan bo'lsak, bemor shoshilinch amaliyotga olinishi kerak. Agar asoratlanma perforatsiya peritonit belgilari kuzatilmagan bo'lsa, o'tkir xalitsitda konservativ davo muolajalar buyuriladi. 24 soat mobaynida dinamika manfiy bo'ladigan bo'lsa, ya'ni klinik belgilar yanada kuchayadigan bo'lsa, bemorga kechiktirilgan jarrohlik amaliyotlari bajarilar ekan. Agar bemorda ijobiy dinamika bo'ladigan bo'lsa, bemorni rejali amaliyotga yuboramiz. Ya'ni o'tkir xolitsit xuruji bartaraf bo'lgandan keyin 20 kundan keyin laparoskopik xolsektomiya amaliyoti bajarilishi mumkin. O'tkir xolitsitda demak davolashda quyidagi konservativ dori vositalaridan foydalanamiz. Spazmolitiklar guruhidan foydalanamiz. Antibiotiklar, infuzion terapiya, detoksikatsion terapiya va simptomatik terapiya qilamiz. Konservativ davoni samara bermaganligini quyidagi klinik belgilar bilan ko'rishimiz mumkin. Og'riq sindromining kuchayishi yoki saqlanib turishi, leukotsitlar yoki yallig'lanish belgilarining yuqoriligi qonda, tana haroratining saqlanishi yoki ko'tarilishi, konservativ davo muolajalarining samarasizligining ultratovush belgilari. Qanday ultratovush belgilari bo'lishi mumkin? Peribazikal suyuqlik yig'ilishi, ya'ni o't qopi atrofida suyuqlik yig'ilishi, o't tufagi devorlariga devorlarning qalinlashishi yoki ikkilanishi tasvirda. O't tufagi suyuqligini har xil ehogenligi, o't tufagi o'lchamlar saqlanishi yoki kattalashib ketishi bu ultratovush belgilari bo'lib hisoblanadi. Demak, konservativ davo muolajalarimiz yordam bermayotganidan dalolat berar ekan. O'tkir xolitsitni davolash. O'tkir xolitsitda quyidagi operativ davo muolajalari bajarilishi mumkin. Laparoskopik xolitsistektomiya, ochiq xolitsistektomiya, xolitsistostomiya, papillasfinktotomiya va endobiliar aralashuvlar. Quyidagi dasturda biz laparoskopik xolitsistektomiyani ko'rib turibmiz. Demak, laparoskopik etaplarini tushuntirib o'tdik. Bu yerda laparoskopiyada demak o't qopi o'lchamlari kattalashgan, infiltrativ o'zgargan to'qimalar va o't qopi bo'ynining 2 barobar kattalashganligi, atrof to'qimalardagi giperemiya, ya'ni atrof to'qimalardagi peritonit belgilarining mavjudligini ko'rib turibmiz. Mini dostup qilish uchun maxsus mini dostupga va mini dostup bajarilishi uchun asboblar yig'imi mavjud. Bu yerda siz ko'rib turgan halqa shaklidagi asbob va unga kengaytirish uchun ishlatiladigan tutqichlar va kichik kesma orqali bajarilgan amaliyotda bajarilish uchun uzun ingichka har xil formadagi shakldagi asboblarni termasini ko'rib turibmiz. Mini dostup bu demak Kohirek Fyodorov kesmasiga o'xshash o't qopi proyektsiyasi bo'ylab qovurg'osi ravog'idan 5 sm lik
kesme orqali bu halqa o'rnatiladi va shu asboblar orqali o't qopi olib tashlanadi. Ochiq kolitsistektomiya demek tubidan yoki bo'ynidan bajarilishi mumkin. Demek yuqorida aytib o'tganimizdek tubidan bajarish uchun yuqori qismidan o't qopi ajratilib, oxirida subseros qismidan ajratib borib, oxirida bo'yinchasi va arteriyasi bog'lansa, bo'yinchasidan qilinadigan kolitsistektomiyada demak birinchi navbatda o't qopining bo'yni va arteriyasi bog'lab olinadi va subseros kolitsistektomiya amaliyoti bajariladi. Kolitsistostomiya. Kolitsistostomiya o'tkir toshli kolitsistda yuqori xavf bo'lgan bemorlarda ko'proq bajariladi. O't qopini bosimini dekompressiya qilish maqsadida va sanatsiya qilish maqsadida ishlatiladi. Buni bir necha usullar orqali bajarish mumkin. Laparoskopik yo'l bilan, demak, laparoskopiya orqali kolitsistomiya qo'yish mumkin. Perijigar orqali rentgen apparati yoki ultratovush nazorati ostida qilish mumkin va oldingi slaydda ko'rsatib o'tganimizdek, mini laparotom termosi yordamida bajarilishi mumkin ekan. Yuqori operatsion xavf bo'lgan bemorlarda ikki bosqichli davolash usuli bajariladi. Birinchi bosqich perijigar orqali funksiya drenajlash, o't yo'llarini sanatsiya qilish, ikkinchi bosqichda kolitsistektomiya, kolitsistostomiya bajarilishi mumkin. Pigtail usulida perijigar orqali kolitsistostomiya, pigtail so'zining ma'nosi bu cho'chqa dumi ma'nosini beradi, maxsus kateter oqsillantirish mahalli qovurg'a yoyi bo'ylab jigarni vena orqali teshib o'tgan holatda kateter bilan to'g'ridan to'g'ri o't qopiga tushiladi va o't qopi drenaj qopiga kateter o'rnatiladi va bosimni pasaytiriladi va sanatsiya qilish mumkin bo'ladi. O't qopi o't yo'llarining koagulyatsion obstruksiyasi va mukokliziyasi, demak maqsad bu yerda o't qopini ichini sklerizatsiya qilish, ya'ni shilliq qavatini destruktsiya qilish. Buning uchun demak teri orqali, jigar orqali mahalliy oqsillantirish orqali kateter o'rnatiladi va shilliq qavatga maxsus sklerizant vositalar yuborish mumkin yoki 90% lik spirt bilan ishlov berish mumkin. Yuqori xavf bo'lgan bemorlarda o'tkir kolitsit bo'lsa, demak yuqori xavf bemorlar bular o'sha erta muddatdagi yoki o'tkir osti bosqichda o'tkazilgan infarkt, yurak infarkti, miokard infarkti, o'tkazilgan bosh miya qonashi o'tkir buzilishi va boshqa kasalliklarning, qand diabet, sistemali kasalliklarning o'tkir davri og'ir dekompensatsiya bosqichlari bu bemorlar yuqori xavf bo'lgan bemorlar deb hisoblanadi. Bularda o'tkir kolitsitni o'tkir kolitsit rivojlansa quyidagicha taktika bajarish quyidagicha taktika olib boriladi. Demak, perforatsiya va peritonit belgilari bo'ladigan bo'lsa, demak bu bemorlarda ham shoshilinch amaliyot bajariladi. Agar bemorlarda demak belgilar bo'lmasa, konservativ davo muolajalari 24 soat mobaynida, agar 24 soat mobaynida xuruj bartaraf bo'lmasa, teri orqali jigar orqali kolitsistostoma o'rnatiladi va kolitsistostomada dekompensatsiya holatida mukokliziya qilish mumkin. Agar kolitsistostoma orqali bemor ahvoli yaxshilansa, bemorga demak 1.5-2 oydan keyin laparoskopik kolitsektomiya buyuriladi. Agar xuruj bartaraf bo'lsa ham, demak konservativ terapiya davom ettiriladi va bemor ahvoli qoniqarli holatda klinikadan chiqariladi va 1.5 oydan keyin laparoskopik kolitsektomiya amaliyoti rejalashtiriladi. Agar bemorlarda xilda-xil ityaz, mexanik sarg'liq belgilari namoyon bo'ladigan bo'lsa, bu bemorlarga retrograd pankreatit xilangrafiya, teri orqali jigar orqali xilangrafiya stomiya qilish bajariladi. Xuruj bartaraf bo'lsa, bemorlarda 1.5-2 oydan keyin laparoskopik kolitsektomiya, agar xuruj bartaraf bo'lmasa, bu bemorlarga ham teri orqali jigar orqali kolitsistostomiya o'rnatiladi. Dekompensatsiya holatlarida mukokliziya va ahvoli yaxshilangan holatlarda 1.5-2 oydan keyin laparoskopik kolitsektomiya amaliyotlari rejalashtiriladi. O'tkir kolitsistitning demak quyidagi asoratlari bo'lishi mumkin. Perforatsiya va o't yo'llarida peritonit, yiringli xalangit, ya'ni yiringli yallig'lanishlari, mirizi sindromi, miliya digestiv oqmalar,
aldehalitiaz, mexanik sarg'lik, o'tkir pankreatit va jigar yetishmovchiligi bilan namoyon bo'lishi mumkin ekan. Agar bemorda peritonit aniqlansa, o'tkir toshqalitsitning asoratida peritonit aniqlanadigan bo'lsa, bizning klinikada ishlab chiqilgan intraoperatsion drenaj usullari mavjud, ya'ni maqsad bu yerda amaliyotdan keyingi davrda qorin bo'shlig'ini sanatsiya, demak dinamikada sanatsiya qilish maqsadida bu drenajlar o'rnatiladi. Demak, drenaj o'rnatishda biz jigar boylami orqali o'tib, drenajda teshiklar qoldiriladi va pastda esa kichik taz bo'shlig'iga drenajlar qoldiriladi. Yuqori drenajlardan antiseptik dori vositalari yuboriladi va pastki drenajlar orqali yuvib chiqib ketadi. Keyingi qilinishi kerak bo'lgan narsa, bu yerda peritonit bor bemorlarda albatta dekompressiya, ichaklarni dekompressiyasini ta'minlash uchun nazoenteral intubatsiya qilish va transanal intubatsiyalar qilish bajarilishi shart ekan. Keyingi asorati bu xaldehalitiaz va mexanik sarg'lik. Xaldehalitiaz bu demak o't qopidagi toshlarni bir qismini o't yo'llariga chiqib qolishi. O't yo'llariga chiqib qolishi. Shunda bu o't yo'llarida blok hosil qiladi. Blok hosil qilish natijasida o't suyuqligi 12 barmoq ichakka tusha olmaydi va o't yo'llarini kengayishiga, ya'ni mexanik sarg'likka qonda bilirubin miqdorining oshib ketishiga sabab bo'lar ekan. Mirizi sindromi. Mirizi sindromi bu demak, yirik toshlar obstruksiya berganda o't qopi bo'ynidan toshni demak o't yo'liga siljishi yoki o'sha jigar yoki xalidih jigar o't yo'li yoki xalidihga umumiy o't yo'liga siljishi oqibatida bu yerda demak yara hosil qiladi, ya'ni o't qopini o't yo'liga ochilib qolishi bilan namoyon bo'luvchi demak Mirizi sindromi deyiladi. Bu Mirizi sindromi hozirgi zamonaviy tasnifga ko'ra 4 ta, oldingi tasnifga ko'ra 2 ta turlari, ya'ni xalitsista gepatik, xalitsista xalidih xalidihal turlari farqlangan. Bundan tashqari keyingi bu asoratlardan biri bu o't yo'llarining strukturasi, ya'ni o't yo'llarida qisqa qisilib qolishlar yoki bujmayib qolishlar deb aytiladi. O't yo'llarida mana e'tibor beradigan bo'lsak, jigar o't yo'llarida strukturalar, umumiy o't yo'llaridagi strukturalarni biz kuzatishimiz mumkin. Har xil jarayonlar, demak, xalangiyitlardan keyin, o'sma jarayonlaridan keyin yoki xalidihalitiazlardan keyin yoki bajarilgan amaliyotlardan keyingi bo'luvchi travmalar oqibatlarida, yatrogen zararlanishlar oqibatlarida strukturalar rivojlanishi mumkin. Bu demak o'z navbatida mexanik sarg'lik belgilari bilan namoyon bo'lar ekan. Xalitsista stemiyani demak ko'rib turibsiz, ochiq va teri jigar orqali yo'llar bilan bo'lish mumkin. Ochiq usul demak kichik kesmalar orqali, meni do'stup deymiz, kichik kesmalar orqali umumiy oqsillantirish ostida demak drenaj naycha o't yo'l o't qopiga o'rnatilsa, demak teri jigar orqali hozirgi zamonaviy usullarda mahalliy oqsillantirish yordamida jigar yo'li parenximasi orqali kirib kateter demak o't qopiga o'rnatiladi. Keyingi bajariladigan amaliyot usullari bu endoskopik retrograd pankreata xalangografiya, papilla sfinkterotomiya, ko'proq o'sha mexanik sarg'liklarda xalidihalitiazlarda bajariladi. Bajarish texnikasi haqida tushuntirib o'tdik. Demak, e'tibor beradigan bo'lsak, kateter endodinoskop kirgizilgandan keyin maxsus papilla tom, ya'ni demak, katta surg'ichni, duodenal surg'ichni kesuvchi papillotom orqali kogulyatsiya yo'li bilan 0,3 mm'lik kesmalar bajariladi va o'sha surg'ich ochib qo'yiladi. Natijada bosim bilan yoki karbidormiya tavachchasi orqali o't yo'lidagi toshlar olib chiqilishi va o't yo'llarida bosimning pasayishiga va oqimni tiklanishiga yordam berishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda demak papillotomiya bajarishning usullari ko'rsatib o'tilgan. Demak, chegaralangan papilla sfinkterotomiya bajarish usuli va subtotal yoki total papilla sfinkterotomiya bajarish usullari e'tiboringizga havola etilgan. Albatta, RPHG davrida oshqozon osti bezi yoki virtual protok
piercing yo'li ham kontrastlanadi. Shuning uchun ham birdaniga pankreatta xalangrafiya nomi bilan aytiladi. Demak, bu yo'lda umumiy yo'l bo'lganligi uchun yuborilgan rangli modda oshqozon bezi yo'lini ham kontrastlaydi va biz bir vaqtning o'zida piercing protok haqida ham ma'lumot olishimiz mumkin bo'ladi. Yuqorida deb o'tganimizdek, duodenoskop kirgizilgandan keyin korzinka dormiya, demak dormiya korzinkasi orqali biz o'lchamlari yuqori bo'lmagan o't yo'llaridan o'ta oladigan demak toshlarni savatcha orqali tashqariga chiqarib olishimiz, ya'ni 12 barmoq ichakka chiqarib olishimiz va oqimni tiklashimiz mumkin bo'ladi. E'tibor bersangiz, demak mana kartinada biz duodenoskop va dormiya korzinkasini kirgizib olinadigan. Dormiya korzinkasi bu romsimon shaklda bo'lib, toshni o'ziga qistirib oladi va tashqariga chiqib ketishiga, ya'ni o'rtaroq chak yuzasiga chiqib olishiga yordam beradi. Bundan tashqari, strukturalarda, ya'ni qisilib qolishlarda endoskopik yo'lda biz xaledikni umumiy o't yo'llarini dilatatsiya yoki kengaytirishimiz mumkin. Bu ballon angioplastika deb ham aytiladi. Demak, Fogarty kateteri yoki maxsus kateter orqali kiritilgan qisqargan o't yo'li ballon orqali shiriladi va kengaytirib o't yo'lini bosqichli kengaytirib o't yo'llari oqimini tiklash mumkin bo'ladi. Keyingi usul bu jigar teri orqali sxematik ravishda ko'rsatib o'tamiz. Demak, 10-11 qovurg'a oralig'idan 10 qovurg'a qo'lt osti chizig'i bo'ylab, demak, mahalliy oqsillantirish yo'li bilan ingichka nina orqali jigar parenximasiga tushiladi va jigar yo'llari kontrastlanadi va 10 jigar yo'li topib olinib, demak, umumiy jigar yo'liga va o't yo'liga tushish mumkin bo'ladi. Xuddi shu holatda, demak, aytib o'tilgan usullar bu o't yo'llarini tashqi va ichki drenajlash usullari ham deb aytiladi. Demak, teri jigar orqali kelib o't yo'liga tushadigan bo'lsak va o't yo'ligini tashqariga chiqaradigan bo'lsak, bu tashqi drenajlash yoki xalangastomiya, agar endoskopik yo'l bilan, endoskopik retrograd yo'l bilan kirib boradigan bo'lsak, bu demak, nazibliar yoki ichki drenajlash usuli deb ham aytiladi. Duodenostomiyalar to'g'risida, xalidagi duodenostomiyalar to'g'risida yuqorida ham ma'lumotlar berib o'tdik. Bu o'tkir toshli xalsit va uning asoratlari bo'lganda ham bajariladi. Hozirgi kunda o'z qimmatini qimmatligi jihatidan pasaygan. Hozirgi kunda bajariladigan amaliyotlar ko'proq bunaqa holatlarda gepatitga yuna anastomozlar ma'qullanadi. Chunki asoratlari, operatsiyadan keyin bo'ladigan asoratlari juda ham kam qaldig'i bo'lgan anastomozlarga nisbatan. Xalidixni strukturalarida ham bu ochiq usullari qadimiy jihatdan faol bo'lgan, shuning uchun biz keltirib o'tamiz. Genigemikulich usuli, demak, stenoz bor joyini bartaraf qilinadi, kesib bo'lima kesma qilib anastomozlar, kengaytiruvchi anastomozlar qo'yilgan, rezeksiya qilib oxir-oxir anastomozlar qo'yilgan. Hozirgi kunda bu usullar ham o'zini oqlamaydi, chunki asoratlar, restenozlar darajasi yuqori, shuning uchun bunaqa holatlarda hozirgi zamonaviy usullarda endobiliar aralashuvlar bajariladi. Endobiliar aralashuvlar bu demak retrograd yo'l orqali stentlar qo'yish yoki bo'lmasam ochiq usulda bajariladigan usullar bu gepatitga yuna, yana bir marta aytib o'tamiz, anastomozlar qo'yish ma'qul usul bo'lib hisoblanadi. Amaliyotlar bajarilishida Kiev, Shnevskiy, Kiev, Kalistik bo'yicha, demak, drenajlash shart xalidiqni, chunki xalidiqa tamiya qilinganda xohlaymizmi yo'qmi o't yo'llarida chandiqlanish bo'ladi va bu yerda o't yo'llarini qisqarishi yoki strukturasi kuzatilishi mumkin. Shuning uchun biz demak xalidiqni drenajlab ketishimiz kerak. Smit usulida drenajlash ham bor, ya'ni intrapanhematoz, o'sha teri jigar orqali drenajlashga o'xshagan kateter qo'yish usuli va hozir boshqa usullardan bu demak Kier usuli T shaklidagi drenajni qo'yish juda ham eng ko'p qo'llaniladigan usul, chunki bu fiksatsiya mustahkamlanish jihatdan va drenajni uzoq saqlanish jihatdan juda ham ma'qul. Bundan tashqari Kier Halstead usullari terminal qismlarda bajarilgan amaliyotlarda bo'yin va o't qop bo'ynidan kirib qo'yiladi
va demak Vishnevskiy usuli ko'proq yiringli xalangitlarda Vishnevskiy usulidan foydalanilar ekan. Demak, har bir drenajlash o't yo'llarini qaraydi qilib drenajlash usuliga o'ziga yarasha ko'rsatmalar mavjud bo'lib hisoblanadi. Demak, o't tosh kasalligi va uning asoratlarida umumiy amaliyot shifokorining demak qanday vazifalari mavjud? O't tosh kasalligi va uning asoratlarini baholashda demak bilim bo'lishi, demak to'g'risida bilim va uning ko'nikmalariga ega bo'lishlari shart. O't tosh kasalliklar bilan og'rigan bemorlarning bo'lishi mumkin bo'lgan asoratlar to'g'risida tushuncha berib borishlari kerak. Umuman olganda o't tosh kasalligi bormi bemorga? Demak, absolyut ko'rsatma bu jarrohlik amaliyoti ekanligi haqida tushunchalar berilishi kerak. Birlamchi tekshiruvlarni o'tkazishlari kerak va bemorlarni asoratlarini tushuntirgan holatda bo'lishi mumkin bo'lgan asoratlar haqida aytib o'tgan holatda bemorlarni albatta jarrohlik statsionar bo'limlariga yuborish va jarrohlik amaliyotlaridan keyin esa bemorlarni reabilitatsiyasini olib borishlari kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.